Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz Italiyaning mashhur shahri bo'lgan Turin shahridamiz. Juventusning Allianz Stadium stadioniga keldik do'stlar. Allohga shukrlar bo'lsinki bugun aylanamiz inshaalloh. Bugün dostlar 14 iyul cuma günü Juventus'un meşhur bo'lgan maydoni Allianz Stadium'damız dostlar. Bugün oyun yok iken, lekin Allohga shukrlar bo'lsin ki mana shu yerga kelib Juventus stadioniga kelib ko'rib ketganim o'zi ham Allohga shukrlar bo'lsin ki katta baxt. Samolyot uchmoqda Juventus stadioni bo'ylab. Juventus mana dostlar, tashqaridan bo'lsa ham ko'rdik. Allohga shukrlar bo'lsin. She's crazy about her daddy.